Assalomu alaykum. Omad kanalining aziz obunachilari, omadlaringga chorva, uylaringga baraka kelsin. Akalar, bittadan laykni bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Bolasi xonadan. Mana uni ham bolasi xonadan. Qizil olomon, qizil molimiz. 8 litrga olasiz aka, uni ham akalar. Dastlabkasi 12 ta viloyatgacha kelishiladi akalar. Vodiydanman, sizlarning uylaring bo'lsa bo'ldi, vodiydanman. Bittadan laykni bosib qo'yasizlar akalar. Obuna bo'lish, laykli bo'lish pulli emas akalar. Xo'p, bundan boshlasak akalar, puli arzon. Dadam bilan kelishasizlar. 25 million kami bor. Nima bo'ldi narxlar? Bunisiga 22 million kami bor, bolasi katta. Mana xonasidan ko'rinyapti o'zi. Akalar, kechqurun kichik ro'mol sotildi, o'shanga barter bo'lindi. Hozir u molni ham ko'rsataman. Ungacha bu mollar xarakterini bilaylik. Yuvosh akalar. Bugun bozordan keldi. Andijon bozoridan. Uzoq bozor, charchovi bor akalar. 2-3 kun joylarga o'rnashadi. Endi nari molimizni ham ko'rsatishga ketdik. Qani bo'lmasa ketdik. Assalom. Mana akalar, qizil ola molimiz. Mana. Sifatiga o'tib beringlar. Akalar, 50 million ozgina xayri bor. 10 litr suti bor akalar. 8 litr, 7 litrga suti sinab olaverasizlar. Xo'p, buni molimizga kelsak, boqsalar po'cha-mo'cha atalalar ichadi. Ichsa molimiz 20 tadan ham o'tib ketadi. Bolasi 25 kunlikcha bo'lib qoldi akalar. Biz ham oldik, bir hafta bo'ldi. Sinovini qildik. Ha. Biz mol biz olib sotamiz. Foyda qilsa bir qop unga sotamiz degan gapimiz bor akalar. Bolasiga 25 kunlik bo'ldi xonajincha. Mana molimiz sifati kiryapti endi. Katta molimiz bolasini og'asiga. Nari qizil ola to'qol variantida mana akalar. Bolasi qanaqa parodadalar, men roziman. Dadam endi buni narxini aytadilar. Kechqurun, kecha kechqurun kelgan. Mana akalar, kecha yangi partiya shekilli kelgan. Uni ham qo'yganman. Ha, akalar, molimiz nima deyapti? Bunga akalar 20 ta egasi biz 15 ta deymiz, sinab olganlaringcha agar yemasa, o'zini o'zi yemsa, bachadon chiqsa, oyog'i payog'i og'risa, zago qilib qo'yasizlar akalar. Bitta molni qo'yib yuborib, bolasini 3-4 kun, 1 oyni ko'ringlar, o'zini enasini pulini chiqarib yuboradi akalar. Molga baxavatligini ko'ringlar. Hozir turgizib beraman, ko'rasizlar molimizni. Mana akalar, molimizni ko'ringlar. Mandan bo'yi katta ekan. Mana so'skalari qo'llaringga bemalol siqadi. Akalar, porter boshida boradi. Dastlabkasi 12 ta viloyatgacha bor. Kelishilgan holatda. Xo'p, buni molimizga kelsa, yeyish zo'r. Tepib netmaydi, yuvosh molimiz. Bolasi o'zi enasiga yetib qolibdi akalar. Bir oy mana shu buzada qo'yib yuborib, yemlayman, menga sut kerak emas, bolasi katta bo'lsin deganlarga aka-ukalar aloqa chiqarasizlar, qolgan ma'lumot dadam bilan kelishaverasizlar. Endi akalar, bitta narsa. Men Omad kanalini ochib oldim. Chorvalaringga baxt, baraka bersin. Baraka bersin, zo'r mollar olaman. Puli arzondan kelganlarga arzondan ham topib beramiz. Puli qimmat deganlarga mana puli qimmatdan ham olib kelib bering. Buni ham puli yengil, olib kelishtirilgan holatda. 50 million, 80 million, 100 million aytilmaydi. 50 milliondan tortib 100 milliongacha mol qilib beramiz akalar, topib beriladi. Endi qolganini obuna bo'lib, laykni bosib, gumbilataveringlar akalar. Qolgan ma'lumot dadam bilan kelishaverasizlar. Hammaga rahmat. Paka.